Assalomu alaykum qizlajonlar, kanalimga xush kelibsizlar. Qizlajonlar, bu safargi zakazim, ya'ni oyda oxirida aprelski zakazlarim kelgan. Ushlarni sizlarga ko'rsatib o'taman. Zakazim juda ham kech qoldi. Hozir nima deydi? Ya'ni ikkinchi korobkam ham bor. Nima desam bo'ladi? Aprel tugashidan oldin zakaz qilgandim, ancha oldin. Hisobda bir 15 kunga kech qoldi. Mana Pochta Rossiyaga dostavkani belgilagandim. Juda ham uzoq, ya'ni orada yo'qolib qoldi, yana обратно skladga qaytdi, yana sortirovochni sentrga qaytdi. Yana o'zimni manzilimga dostavka bo'ldi. Vot xullas shunaqa bo'lib sudralib sudralib oxiri zakazim uchashgandek faqat bitta korobkadagi yetib keldi. Hozir yana bittasi, yana xuddi shunaqa, nima deydi, yo'qolgan, yana obratni orqaga qaytgan. Вот mana shunaqalar bo'lib yuribdi. Adashmasam bir 25-laridami, 24-larida zakaz qilgandim aprel oyini. Bu zakazlarimda klientim ikkita morskoy duxi zakaz qilgan. Mana bunaqa arzon atirlardan biri, lekin hidi judayam bir boshqacha. Hozir telefonda qo'yib ochib ham ko'rsataman. И hammani o'sha yaxshi ko'rgan sevimli duxisi, budjetni variant, ya'ni summer white duxi zakaz qilingan va mana bunaqa pudra zakaz qilgan. Матовый тон, кремовый пудра заказ қилган бу қиз, яъни русский клиентим бор. Бу заказларига, клиентима бу заказларига мана бу аттракцион духиси подарка бўлиб келди. Биласизлар, бронза номердан заказ қилса, нима дейди, сюрприз бўлиб аттир подаркага келади. 50 миллиграммлик аттирлар кўрсатилганда, нимагадир менда 30 миллиграммлик подаркага келган. Ўзига бераман буни призда. Xullas, bu safargi zakazlarim mana shular qizlar xoslarga nima deydi, korobkalarini ochib ko'rsataman, chunki ko'p qizlarimiz yozishadi, faqat korobkasini ko'rsatasiz, idishlarni ham ochib ko'rsating atirlarni deb shunaqa deyishgan uchun hozir flakonlarni ham ko'rsatib o'taman sizlarga. Mana qizlajonlar, podarkaga kelgan atir, mana attraksion dushisi 30 mg'li va mana bunaqa chiroyli kremovi pudra. Mana juda ham chiroyli. Ishlatib ko'rmaganman buni lekin. И mana bu summer dushisi, mana juda ham уже shunday krishkasini ochishingizga, bu yangi-yu, mana hozirda ochdim korobkasidan, lekin shunday krishkasini ochishingizga shunaqangi приятный hid kelib turibdi. Вообще zo'r duxi, bilasizlar. Вот mana shu duxi va mana bu мужской duxi, mana 50 mg'li. Bunda mana ikkita zakaz qilgan. Mana qizlar, zakazlarim mana shu, ya'ni yo'qolib qolgan zakazlarim va nihoyat yetib keldi. Mana qizlar, zakazlar mana shu. Keyin mana bu Provnikdan kelgan. Bu klientimga aytib o'tganimdek, juda ham yaxshi qizlar. Kim agar atir sepkanda boshi og'riydigan bo'lsa, ana shu qizlarga tavsiya qilaman. Qimmat, lekin juda ham yaxshi atir, puliga arziydi. Agarda kimda-kim hozir mana shu atirni zakaz qilsa, 3 ta narsa podarkaga keladi. Mana katalog ham kelgan bu zakazchigimizga. Mana qaranglar. 3 ta narsa podarkaga keladi. Agarda kim mana shu yangi chiqqan atirdan zakaz qilsa, juda ham yaxshi, nima deydi, выгодно покупать qilsa bo'ladi. Mana qizlajonlar, bugungi zakazlarim mana shu. Korobka уже пустой. Bu yerda mana bunaqa, mana garshochik tayyorlab qo'ydim. Xudo xolasa bu yerga piyoz ekib qo'yaman. Daligi ko'kat, ya'ni zeleni o'sib chiqsa, har xil ovqatlarga ishlatgani, salatlarga qo'shgani deb уже bizda kunlar isishni boshladi. Xudo xolasa olib bu yerga ekib qo'yaman. Qanday o'syapti bular haqida ham sizlarga video chiqaraman qizlajonlar. E'tiboringlar uchun rahmat hammaga. Xayr.